sizlar bilan asinxron JavaScript haqida gaplashishda davom etamiz. O'tgan videolarda sizlar bilan callbacklar haqida gaplashgandik. Bugungi darsimizda promptlar haqida gaplashamiz. Va o'sha maqoladan o'qishda davom etamiz. Xo'p. Prompts try to fix this nesting problem. Let's change our function to use prompts. Aytilyaptiki, prompts o'sha bize o'tgan videoda ko'rgandik, callback funksiya asinxron kodni to'g'ri boshqarish uchun yaxshi variantida to'g'ri boshqaryotgandik asinxron kodni. Lekin o'tgan darsda ko'rgandikki, callbacklar bilan bitta muammoga duch kelishimiz mumkin. Qaysi muammo? Callback hell degan, ya'ni callback hell degani bu ichma-ich joylashib ketgan callback funksiyalar degandik. O'tgan videoda bu haqida ham gaplashgandik. Promptlar o'sha ichma-ich joylashib ketishdi oldini olish uchun tuzatish uchun bir yo'l sifatida qo'shilgan JavaScriptga. Let's change our function to use prompts. O'tgan darsdagi o'sha ko'rgan misolimizda endi promptlar bilan kelaylik ko'ramiz deyapti. Buni copy qilib VS kodimizga tashlaymiz. Hop, callbacklar uchun modelni yaratgandik. Promptlar uchun ham modelni yaratib qo'yamiz. Prompts js, ya'ni kodimiz cache bo'lib yotmasligi uchun, tartiblanib turish uchun. Endi o'shani paste qilamiz kodimizda. Xuddi bu kodam print string funksiyasi bilan bizga tanish, bizga buni qaytarib o'tirmaymiz. Faqat bitta farq qiladigan joyi return sifatida bizaga print string funksiyasi return qiymat sifatida bizaga new prompts qaytarilyapti, ya'ni new prompts obyekti. Xo'p, endi bu obyekt ichida konstruktor prompts konstruktor metodidan ichida callback funksiya kelishi kerak. Mana callback funksiya kelgan. Bu callback funksiya error function bo'lib kelgan. Va bu error functionda ikkita parametr kelgan, resolve va reject. Va o'sha bu yerda setTimeout funksiyasini ikkinchi statement sifatida resolve funksiyasi bajarilib chaqirilib qo'yilgan. Bu funksiyamiz tanish bo'ladi deb o'ylayman. Endi kitob to'qishda davom etamiz. You can see that it still looks pretty similar. You wrap the whole function in a promise. And instead of calling the callback, you call resolve or reject. If there is an error, the function returns this promise object. Aytilyaptiki, siz bu kodni nimaga juda o'xshashligini ko'rishingiz mumkin deyapti. Callback funksiyada ishlatgan print string funksiyamizga. Va bunda farq qiladigan narsa o'sha funksiyani olib turib promptda ichiga joylashtirilgan deyapti. O'sha callbacklarni chaqirishda uniga siz nimani chaqirishingiz mumkin, resolve funksiyasini chaqirishingiz mumkin yoki reject deyapti, farqi yo'q. Va oxirida bu funksiya prompt qaytaradi deyapti. Xo'p. Again, let's try to print letters ABC in order that. Kelinglar o'sha yana ABC ni print qilib ko'ramiz deyapti. Hop. Qo'yamiz va format document qilib yuboramiz. Hop, endi kelinglar buni ishlatib ko'ramiz. Hop, not from Mrs. JS. Mana to'g'ri ishladi. ABC chiqibdi. Hozir ABC yana chiqadi va ABC yana chiqdi. Har doim ABC chiqibdi. Mana callback funksiyalarda biz ko'rganimiz ham shunday edi. Bu boshqa ichidi. Boshqa yozgandik buni ustida. Biz ko'rganimiz mana bilan equivalent bo'libdi. Hop, buni ham ishlatib ko'rishimiz mumkin. Hop. Yangi terminal qo'shamiz.
Hop. Bir de not callbacks JS. Bir de bize sal fonksiyonu uzgattı, yani kil ile promptsla deyim uzgattı koyamız. Hop. Yani fonksiyonu uzamız. Function print string string. Hop. İçi de return new promise. Promise içi de call function geladi. Yani bitta funksiya keladi dedik. Bu funksiya içi de re error function içi de re solve ve reject funksiyalar kelibdi. Hop, indi bitta const time yaratamız. Ben onu copy paste qilib tashlayman. Ve set time out. Set time out funksiyasida ikkita parametr keladi. Birinchi funksiya, ikkinchisi time. Xo'p, qaraymiz. Bizda bitta statement emas, ikkita statement bilan kelyapti. Shuning uchun biz bir qatorga yozolmaymiz. Console log deyapti. Bu set time out funksiyasining ichida console log string. Bu set time out funksiyasi va resolve keyin va mana bu yerga time berib qo'ysak bo'ldi. Bize shu funksiyaga o'xshash funksiya yaratib bo'ldik. Endi ishlatib ko'ramiz. Mana bir xil ishlayapti. Demak bu funksiya kerak emas bizga. O'chirib tashlagan bo'ladi. Endi biz yana o'zgartirish kiritgandik. Print string funksiyasi qachon qayerda ishlatilayotganini ko'rib turishimiz uchun console log shu funksiyani chaqirib qo'yamiz deydik. Hop, print string print string string va time ni ham ko'rib turamiz deydik. Time ana yana bir bor chaqiramiz. Ana bir xil ishlayapti, mana. Ikkalasida ham bir xil natija. Callbacklar bilan ham, promptslar bilan ham bir xil natija chiqibdi. Endi endi biz to'g'ri callbacklarda o'rnini bosadigan narsa qildik promptslar bilan. Xo'p. Endi tahlil qilib chiqamiz. Xo'p, print all funksiyasini ham kelinglar tushirib yozib qo'yamiz. Biz bilamizki error function bitta statementdan iborat bo'ladigan bo'lsa, chiroyliroq qilib yozishimiz mumkin, qisqaroq qilib shuni yozib qo'yamiz. Function otini yozmadik. Print all. Xo'p, ichida print string funksiyasi chaqirilgan. Print string funksiyasi a argument bilan chaqirilgan. Xo'p. Undan keyin zen chaqirilgan. Zen ichida error function bor. Va bu error function ichida return qilib print string b qaytarilgan. Buni soddaroq usuli tushuntirish print string b deb yozib qo'ysak bo'ladi. Print string b return yozishimiz shart emas. Biz error function nimasi bilan tanishdikki bu. Endi qaytib to'xtalib o'tirmaymiz. Va yana davomini yozaveramiz. Zen yozilgan. Zen yozilgan va print string c yozilgan. Hop. Print st
ring C argumenti çağırılgan. Xo'p, endi buni comment qilib turamiz va yana bir bor ishlatib olamiz. Mana to'g'ri ishlayapti. Demak, bu ham to'g'ri ishladi, kerak emas bizga. Endi xuddi callbacklarda tahlil qilib chiqqanimizdek, nima uchun bunaqa chiqayotganligini promptlarda ham tahlil qilib chiqamiz. Xo'p, browserga o'tamiz. Yani o'sha Google nimasidan foydalanamiz. Xo'p, har doimkidek o'sha Q'ni chizib olamiz. Va Q'ni chizib bo'lganimizdan keyin console logini ham chizib qo'yamiz. Xo'p, mana konsol logimizda ham chizib bo'ldik. Konsolimizda chizib bo'ldik. Endi funksiyaga qaytsak bo'ladi. Xo'p. Nima bo'libdi? Call promises promises JavaScript faylini bir kitob deb tasavvur qilsak, JavaScript buni o'qishni boshlaydi. Xo'p. Birinchi bo'lib print all funksiyasini o'qiydi. Print all funksiyasining ichida bitta funksiya bor, print string a degan funksiya. Shuni bajaradi. Print string a funksiyasi bu sinxron funksiya, shuni bajaradi. Endi tipga qaraymiz. Print string a funksiyasini nima bajarish kerak? Return qaytarish kerak, prompt qaytarish kerak va bu prompt ichida setTimeout funksiyasi bor. Bu setTimeout funksiyasi asinxron funksiya bo'lgani uchun buni Q ga qo'shadi dedik. Q ga alt sekund bilan qo'shadi. Mana yo'q, hal qo'shmaydi, adashdim. Hal qo'shmaydi. Yo'q, qo'shadi, shu joyda qo'shadi. To'g'ri, to'g'ri ketamiz. Xo'p, 6 bilan qo'shadi setTimeout funksiyasini. Endi keyingi statementni o'qiydi. Keyingi statement bu console.log funksiyasi. Bu console.log funksiyasi sinxron funksiya bo'lgani uchun uni joyida bajaradi. Joyida bajarsa string bilan time chiqaradi. Stringimiz a va time 6. Endi print string a funksiyasi tugadi shu joyda, mana o'qib bo'ldi print string a funksiyasini. Endi boshqa print string a funksiyasi tugadi. Print string a funksiyasidan boshqa bajariladigan ish yo'q. Bajariladigan funksiya yo'q, ya'ni bajariladigan ish yo'q. Demak, u sinxron funksiyalarni o'qib bo'ldi JavaScript engine. Endi JavaScript engine asinxron funksiyalar yig'ilgan Q'ga qaraydi va undagi narsalarni bajarishga o'tadi. Xo'p, Q'ga qarasa bitta funksiya bor, shuni bajaradi. Xo'p, mana shuni bajaramiz. Qaraymiz, bu setTimeout funksiyasi ichida console.log string bor. Stringni yozadi. Stringimiz a yozdi va undan keyin resolve funksiyasini bajaradi. Resolve funksiyasi nima qiladi? Resolve funksiyasi bizga promptlar bilan tanishgandik. Bizga video kimlar uchun mo'ljallanadigan savolga javob beradigan bo'lsak, promptlarni o'rganayotgan va u haqidagi boshlang'ich tushunchaga ega bo'lgan nimalar uchun mo'ljallangan degandik. Endi ha, xo'p, qisqacha aytib o'tib ketsak ham, resolve funksiyasini promise boshda pending state'da bo'ladi. Qachonki resolve yoki reject funksiyalar chaqirilsa, promise pending state'dan fulfilled yoki rejected state'larga o'tadi. Hozir print string a funksiya promise qaytarayotganki, o'sha promise pending holatda edi. Holatda turgandi. Mana shu resolve funksiyasi bajarilgani bilan u fulfilled holatga o'tadi va fulfilled holatga o'tadi. Bu degani promise fulfilled holatga o'tdi degani, undan then metodini foydalansak bo'ladi degani. Mana print string
E funksiyasi pending holatda turganda u fulfilled holatga o'tdi. Fulfilled holatga o'tganda mana then ishlatishimiz mumkin. Then ishlaydi. Inni ishlaydi. Then funksiyasining ichida qarasak, print string b funksiyasi bor. Inni print string b funksiyasini bajaradi. JavaScript engine print string b funksiyasi xuddi print string a funksiyasi kabi bajariladi. Ya'ni bu ham prompts qaytaradi, return prompts va uni prompt ichidagi funksiyani o'qiydi. Prompt ichidagi funksiyada setTime funksiyasi bor. Bu funksiya asynchronous bo'lgani uchun buni queue'ga qo'shadi. Nechi parametr bilan? 97 parametr bilan. 97 sekund bilan qo'shadi. Mana 97 sekund bilan qo'shdi setTime funksiyasini. Va endi keyingi qatorda o'qishga o'tadi. Keyingi qatorda console log funksiyasi bor. Console log funksiyasi synchron funksiya va uni ichida print string va time yozilgan. Demak, o'shani yozadi. Console log synchron funksiya bo'yicha uni birdan bajaradi, kutib o'tirmaydi. 97. Endi promise nimani bajar bo'ldi? Print string funksiyamiz bajarilib bo'ldi. JavaScript engine print string funksiyasini print string b funksiyasini bajardi. Endi qarasa boshqa sinxron bajaradigan narsalar yo'q. Endi queue'ga qaraydi JavaScript engine va queue'dan dagi vazifani bajaradi. 97 ni o'chiradi va shuni bajaradi. Bu setTime funksiyasi ichida. Bu setTime funksiyasining ichida console log string, console log string uchun b chiqadi va resolve funksiyasini bajaradi. Bu print string b funksiyasi prompts qaytaradigandek, o'sha prompts pending holatda ichida resolve bajarilgandan keyin fulfilled holatga o'tdi. Endi bundan yana then funksiyasini bajarishimiz mumkin. Then funksiyasini ishlatsak bo'ladi. Then funksiyasini ishlatadi. Ishlaydi, ishlab ketadi va u ham u funksiyani ichida print string c funksiyasi chaqirilgan. Print string c funksiyasi nima bo'ladi? Print string b print string c funksiyasi yana o'sha prompts qaytaradi va ichidagi setTime funksiyasini queue'ga qo'shadi. Queue'ga nechi bilan qo'shadi? 54 bilan. 54 sekund bilan qo'shadi. Va endi console log deb bajaradi console log print string va time string c time 57. Endi buni chiqar bo'ldi. JavaScript engine nimani o'qibdi? Bitta sahifani o'qibdi. Qarasa, ichidagi hamma sinxron funksiyalarni bajarib bo'lgan. Endi u asinxron funksiyani bajarishga o'tadi. Asinxron funksiyani queue'dan qaraydi. Qarasa 57 sekund turibdi. Xo'p, setTime funksiyasini bajaradi. SetTime funksiyasini bajargan paytda 57 sekund kutib turadi. So'ng ichidagi vazifani bajaradi, ichidagi kodlar ishlaydi. 57 sekund kutgandan so'ng hammasi xuddi shuni 6 sekund kutadi. Birinchi nimani bajarishdan oldin 297, oxiri 57 sekund. SetTime funksiyasiga bog'liq da bu narsa, bu narsani tushuninglar degan umiddaman. SetTime funksiya qanday ishlashini bilamiz-ku. Endi buning ichida console log string bor va resolve. Console log string yozadi, c ni yozadi va resolve ni chaqiradi. Resolve degani funksiya promise pending holatdan fulfilled holatga o'tdi degani. Bu promise fulfilled holatga o'tdi. Agar istasak bize yana nimadir bajarishimiz mumkin. Bitta tashlab then qilsak, mana then nimasi bor. Chunki bu promise print string funksiyasi promise qaytaradi. Xo'p. Hozircha bu shart emas, kerak emas, boshqa qiladigan ishimiz yo'q. Biz atigi 3 ta harfni chiqarmoqchi biz. Tamom. Mana bu funksiya qanday ishlashini ko'rib chiqdik. Nimada? Chizib chernavikda. Endi bizada ikkita qurol bor. Sinxron, asinxron funksiyalarni to'g'ri boshqarish bo'yicha bizada ikkita qurol bor. Birinchisi
o'sha birinchi o'rganganimiz callback funksiyalar va ikkinchi o'rganganimiz prompt funksiyalari. Endi qaysi yaxshi, qaysi yomon degan nimaga savolga javob beradigan bo'lsak, biz ko'rdik callbacklar bilan 3ta harfni chiqarayotgan paytimiz uncha bilinmaydi, lekin ko'p nimani chiqaradigan bo'lsak 26 ta alifboni harflarni chiqaradi desek, ichma-ich bo'lib ko'payib ketib o'qishga ta'sir qilardi. Ya'ni ya'ni o'sha ichma-ich bo'lib ketib callback hell degan narsa kelib chiqardi. Endi bunga qarasak, bunda oson ichma-ich emas, hech qaysi ichma-ich emas. Ya'ni mana funksiyalarning darajasi bir xil. Unda funksiyalarning darajasi bir xil emasdi. Bunda funksiyalar darajasi bir xil, ya'ni ularni kuzatib borish oson bo'ladi. Bir xil degan nima degani? Buni misol uchun qirqib turib zenni bu yerdan tashlasam farq qilmaydi degani. Bir xil o'rinda turibdi degani shu narsa. Mana qarasak, mana A C B bir xil o'rinda turibdi degani shu narsa. Farqi yo'q. Bu narsani qaytarib qo'yamiz. Promptlardan foydalansak nimani yutamiz? Promptlardan foydalansak o'sha callback hellni oldini olish uchun yaxshi usul. Endi kitobda o'qishda davom etamiz. This is called a prompt chain. You can see that the code returns the result of the code the function which will be a prompt and this gets sent to the next function in the chain. Ya'ni bu o'sha nima haqida gapiribdi? Chain deb zenlar haqida gapiribdi. Bu narsa, mana narsa chain deb ataladi deyapti. Ya'ni zen bo'lib ketishi prompt chain deb ataladi va siz ko'rishingiz mumkin kodda natija sifatida funksiyani natija sifatida prompt qaytadi deyapti va u keyin keyingi funksiyani chaqiradi, chain qiladi deyaptida. Keyingi funksiyani chain qiladi. Mana bu narsa keyingi mana bu prompt nimasi, mana bu chainni chaqiradi deyapti. Xo'p. The code is no longer nested, but it is still looks messy. Bu kod nima deyapti? Ortiq ichma-ich emas, ammo uni ko'rinishi hali ham tartibsizroq deyapti. Ya'ni o'sha bunda ham 26 ta harfni chaqirmoqchi bo'lsak, bu yerda zen bo'lib ketaveradi. Ya'ni bu ham hozirchalik g'alati biz uchun. Xo'p, endi by using features of arrow functions we can remove the wrapper function. The code becomes cleaner but still has a lot of unnecessary parentheses. Biz boya aytgan nimamizni aytibdi, ya'ni arrow functionni aytib o'tdik-ku, curly bracketlardan foydalanmaymiz deb o'sha narsani aytib qo'yibdi. Xo'p, keyingi darsimiz awaitlar bilan gaplashar ekanmiz. Hozircha video cho'zilib ketmasligi uchun shu yerda to'xtataman. E'tiboringiz uchun